Assalomu alaykum, bu yuncha bo'z loyihasi va sizlar bilan Umar Zokirov. Yangi videomizga xush kelibsizlar. Bu videomizda internetda biroz shov-shuvga sabab bo'lgan, juda ko'pchiligimiz uchun qiziqarli hamda kutilayotgan smartfon, ya'ni Blackview A60 smartfoni haqida gaplashamiz. Bu smartfonimizni AliExpress.com saytidan buyurtma qildik. 28-mart kuni, ya'ni AliExpress.com saytining tug'ilgan kunida, 950 tug'ilgan kunida, katta chegirma bo'layotgan paytda telefonimiz predzakaz holatida, ya'ni hali sotuvga chiqmasdan oldin, ishlab chiqarilmasdan oldin buyurtma berish asosida 44 dollar 39 sentga buyurtma qilgan edik. 15 kundan so'ng AliExpressdan yo'lga chiqdi, ya'ni 15 yoki 16 aprellarda taxminan 20 kundan so'ng yo'lga chiqdi va 20 kunda qo'limizga yetib keldi. Mana shunaqa holatda, korobkasi, upakovkasi shunaqa holatda, albatta bu ham bu telefonimiz ham bojxonaga kelib tushdi. Biz borib bojxona xizmatidan bu telefonimizni olib keldik. Endi bu smartfonimiz bilan yaqindan tanishib olamiz va keyingi gaplarni, ya'ni telefonimiz haqida xulosa, kelgandagi bo'lgan voqealar bu to'g'risida keyinroq bafurcha gaplashamiz. Mana smartfonimiz mana shunaqa upakovkada yetib keldi. Ko'rishingiz mumkin. Va korobkasida telefonimiz haqida ma'lumotlar bor. Demak, telefonimiz Android Oreo Go Edition versiyasi, protsessor MT6580 octa-core, kamerasi 5 megapiksel hamda 13 megapiksel dual kamera, 1 GB hamda 16 1 GB tezkor xotira hamda 16 GB ichki xotiraga ega 4080 mAh batareya quvvatiga ega. Orqa tarafida telefonimiz haqida ma'lumotlari bir nechta tillarda yozib qo'yibdi. Hattoki arab tilida ham bor. Endi smartfonimizni ochib ko'ramiz. O'zining maxsus chexoli bilan birga kelgan. Ko'rishingiz mumkin, orqa tarafi juda ham chiroyli ko'rinishga ega. Va mana smartfonimiz o'zi. Komplektida nimalar borligini ko'rib chiqamiz. Demak, komplektida o'zi bilan birga kelgan maxsus chexol, himoya shishasi, maxsus qo'llanmasi va zaryadnik adapter 5 volt 1 amperlik. Bu albatta tezkor zaryadnik emas, lekin haqiqiy original zaryadnik mana ko'rishingiz mumkin. Zaryadnik kabel, micro USB va bo'ldi korobkasida maxsus ignachasi yo'q, chunki telefonimizni SIM kartasi yon tarafdan qo'yilmaydi. Birinchi navbatda mana telefonimizning qalinligini ko'rishimiz mumkin, unchalik yupqa emas. Mana bu yerda audio jack bor, naushnik ulash uchun va mana yon tarafida ovozini ko'tarib pasaytirish uchun mo'ljallangan tugmachalar hamda telefonimiz yoqish uchun pitaniyasi. Mana bu pastki tarafda esa mana micro USB zaryadnik tushadigan porti. Kolonkasi mana orqa tarafda joylashgan. Demak, SIM karta va micro USB qo'yish uchun hech qanday boshqa portlar yo'q.
Ana telefonimiz. Orqa tarafı ochiladigan telefon. Demak, mana ko'ryapsizlar. Telefonimiz batareykasi sug'ur bo'lmaydigan batareyka, ya'ni buni joydan ko'chirib olish mumkin emas. Mana bu yerga yozib qo'yibdi. Don't remove or damage the battery. Ya'ni ko'chirib olmang va ziyon yetkazmang deb yozibdi. Mana bu yerga SIM karta bir tushar ekan. Mana ko'rishingiz mumkin, bitta SIM karta porti. Mana bu yerga SIM karta ikkinchi porti. Mana bu yerda esa micro SD karta, ya'ni chip qo'yadigan qismi. Ya'ni ikkita SIM karta plus bitta chip qo'yish mumkin. Endi telefonimizni yoqib ko'ramiz. Fon juda ham chiroyli ishlangan ekan. Telefonimiz yondi. Mana bu himoya laminatni olib tashlaymiz. Va mana ko'rishingiz mumkin. Tashqi ko'rinishi Redmi 6 Pro, 2G8, Redmi Note 7 va shunga o'xshagan telefonlarga juda ham o'xshash. Ayniqsa hozir juda urf bo'ldi. Xiaomi kompaniyasi mana shunaqa ko'rinishga ega bo'lgan, ya'ni suv tomchisi deb nomlanuvchi ekranga ega bo'lgan telefonlar ishlab chiqarish. Demak, telefonimizni yoqishni davom ettiramiz. Bu yerda rus tili ham bo'lishi kerak. Bizga aynan rus tili kerak. O'z ko'ramiz, o'zbek tili ham bormi? Yo'q, o'zbek tili yo'q ekan. Demak, rus tilini tanlaymiz. Va telefonimizni yoqish boshladik. Mana ko'rishingiz mumkin, telefonimiz juda ham chiroyli ko'rinishga ega. Telefonimizda barmoq izi skaneri yo'q. Chunki bu juda ham hamyonbop, juda ham arzon smartfon. Ana tezkor xotira 1 GB, ichki xotira 16 GB. Telefonimiz kamerasini ko'radigan bo'lsak, asosiy kamera yaxshi holatda. Buni ko'rishingiz mumkin. Old kamera ham yaxshi rasmga olmoqda. Demak, avtofokus bor. Ya'ni obyektimiz yaqin uzoqlashishiga qarab avtofokus aniqlamoqda. Umuman olganda telefonimiz narxiga yarasha juda ham chiroyli. Ana orqa tarafda hattoki vispichkasi ham joylashgan. Ko'rishingiz mumkin, vispichkasi ishlamoqda. Bu telefonimiz ko'pchilikning e'tiboriga tushish sababi aynan buni tashqi ko'rinishi. Og'irligi unchalik og'ir emas. Anchagina yengil ekan.
Mana ko'rdingiz-a, smartfonimiz anchagina chiroyli. Shov-shuv bo'lishiga sabab ham mana shu tashqi ko'rinishi. To'g'ri, buni imkoniyatlari unchalik katta emas, lekin narxiga yarasha juda zo'r telefon. Biroz avval aytib o'tdim, 44 dollar 69 sent, ya'ni taxminan 45 dollarga telefonimiz ishlab chiqarilmasdan oldin predzakaz holatda biz buyurtma berganmiz. Ozgina ko'rishingiz mumkin, AliExpressda 60-65 dollar atrofida narxda mana shu telefonlar turibdi. Biz buyurtma qilganimizda esa hali sotuvga chiqmagan edi. O'zingiz ko'rdingiz, juda ham chiroyli telefon. Shaxsan men o'zimga ham yoqdi. Barcha imkoniyatlar bor, albatta 4G internetini poddirishga qilmaydi, lekin ujida ham hozircha O'zbekistonda yaxshigina ishlatish mumkin. Bu telefonimizni buyurtma qilishimizdagi bo'lgan voqealar, ya'ni telefon yangi sotuvga chiqdi, biz uni buyurtma qildik. 15 kundan keyin yo'lga chiqdi, 20 kundan keyin qo'limizga yetib keldi. Ya'ni taxminan 35-40 kun ichida telefonimiz qo'limizga keldi. Odatdagidek, hozirgi paytda O'zbekistonga kirib kelayotgan telefonlar juda ko'pchilik qiziqadi bunga. Bojxona nazorati tomonidan bizga taqdim etiladi, ya'ni telefonimiz buyurtma qilganimizda keladi. Pochta xizmatiga kelib tushadi, ular esa bojxonaga topshirishadi. Biz borib bojxonadan telefonimizni qabul qilib olishimiz kerak. Agar telefonimiz 100 dollardan arzon bo'ladigan bo'lsa, bizga bojxona to'lovi chiqmaydi. Agar 100 dollardan qimmat bo'ladigan bo'lsa, biroz bojxona to'lovi bor, taxminan 20% qo'shimcha qiymat solig'i va 10 dollar aksiz solig'i to'lov qilishimiz kerak. Bizga berilgan ma'lumotlarda shunaqa keltirilgan, barcha boshqa viloyatlarda, boshqa hududlarda har xil bo'lishi mumkin. Hozircha buni o'zimiz ham, boshqalar ham aniq to'liq ma'lumot hech kimda yo'q hozircha. Shuning uchun bizda shunaqa ma'lumot bor. Bu telefonimiz aytib o'tganimdek 45 dollar atrofida bo'lgani uchun bizda hech qanday muammo bo'lmadi, faqatgina yarim soat vaqtimiz ketdi borib olib kelish uchun. Yana bir muhim narsa, bir kishi uchun 3 oy davomida, ya'ni bir chorakda bitta telefon buyurtma qilish mumkin. U 45 dollarlik telefon bo'lsa, ikkitasi 90 dollar bo'lishiga qaramasdan faqatgina bitta buyurtma berishi mumkin. Ya'ni bir kishi o'z ehtiyoji uchun bir marta buyurtma qilish mumkin. Biz ham bu smartfonni o'zimiz nomimizga olib kelmadik. Bizga buyurtma berishdi. Yaqin do'stimiz shu telefonni buyurtma qildi va mana buyurtmamiz yetib kelgani uchun sizlarga taqdim etishimiz, sizlarga ko'rsatishimizga ruxsat berishdi va sizlarga ko'rsatmoqdamiz. Arzon narxda buyurtma qilganlar mana hozir qo'liga olib maza qilib ishlatmoqda. Endi bu telefonni videolarini ko'rib, rasmlarini ko'rib buyurtma qilmoqchi bo'lganlar biroz qimmatroqqa, ya'ni narx ko'tarilgan narxda buyurtma qilishi kerak. Hozircha bizdagi yangiliklar shu. E'tiboringiz uchun rahmat. Biroz vaqtingizni oldik, vaqtingiz uchun rozi bo'linglar. Video yoqqan bo'lsa like bosinglar, do'stlaringizga yuboringlar va kanalimizda qolishda davom etinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda uchrashguncha.